Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun 4-mart 2023-yil. Men Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani O'rta Saroydaman. Sizlar kutgan o'sha afsonaviy Boysun keldi. Ko'pchilik taniydi. YouTube ot kanaliga kirsanglar, mana shu Boysunning videosi bor. Xudo xolasa bugun to'liq video chiqadi, sotiladi. Ekranda Abdulaziz akani ot egasining telefon raqamlari. Qo'ng'iroq qilasizlar. Boysun